baziilar aytadiki to'p o'ynasa to'p o'ynama bu palonchini kallasi bekorlarda aytibdi to'p hech kimni kallasiemas to'p o'ynasa hech qanaqay gunoh bo'lmaydi faqat o'sha to'p o'ynashlikda qumor o'ynamasa bo'ldi yutqizgan osh qilib beradi yutqizgan stadionni pulini to'laydi de demasa bo'ldi yoki futbolni deb bir biri bilan urushmasa bo'ldi futbolni deb bir qanaqadir yaxshi amallarni kechiktirmasa bo'ldi hech qanaqa zarari yo'q u sog'liqqa foydasi bor chunki hozir siz bilan manga doktor aniq doktorga borsangiz yuguring deydi qayerda yuguramiz hozir biz bir kilometrdan keyin tamom bo'ladi to'p bo'lsa besh kilometr yuguramiz yumalaqni orqasidan yugurib yuraverasizda sport sog'liq garovida shuning uchun aytadiki bolang suzishni bilmasdan o'lsa qiyomatda javob berasan deydi nimaga desa suzishni o'rgatmaganliging uchun deydi sport haqida sportga qarshi odamlar ham albatta bor bo'lsa kerak oramizda hamma o'zini ham farzandini ham sog' epchil jismonan baquvvat kasal bo'lmagan quvvatli bo'lishini xohlaydi ammo hamma ham mana shu narsaga kerak ishni qiladimi yo'qmi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam musulmonlarni jismonan sog'lom quvvatli bo'lishiga qattiq haris bo'lganlar ayrim odamlar aytadi sport bilan deydi shug'ullanishlik odamni e, viqoriga haybatiga bizni tilda avtoritetiga to'g'ri kelmaydi yugurb yurishni tasavvur qil domlani deydi chunki odamlarni nazarida qora aka degani yoki musulmon degan umuman sport bilan shug'ullanmaydigan doim supos sparashni biroz so'zsa ham indamay ketaveradigan eshitib turadigan odamni tushunishadi qora aka degani haligi muloyim qayerqa yiqib turadigan emas sportsmen zo'r barez yo zo'r futbolist yoki bir zo'r yogir atletika bilan shug'ullanadigan ham qora ham mulla ham sportsmen bo'lishini xohlamaysizmi bolangizni chunki bizga ana shu dinsizlik davrida dindorlarn shunaqada tushuntirib qo'ygan miyamizga qayerga borsa qulluq qilgan haligi biroz so'ysa ham indamay ko'taradigan unaqa ayt men qiziqmayman sportga seni qiziqishing so'ralmayapti Men menqoy bitta to'ibdi orqasidan tasi jinniga o'xshab a siz esli bo'lib o'tiraverinsiz osh yeing go'sht yeing davleniyaz ko'tarilsin oshqozon ichiga kasallarga uchrang teri kasalliklariga uchrang yugurik edi yugurik edi bilasizlar yugurishli qanaqa bir odamga foydali narsa rohmatullila alamin bo'lgan zot yelkasida bu katta risolatni ko'tarib turgan zot shu sport musobaqasi bilan shug'ullanayotganlarga kelib qo'shilib ularni ko'nglini ko'tarishga vaqti bo'lgan ekan bundan zarur ishi şey yo'q boshqa yugurishniasan ertamandan kechgacha turnirga osilasan o'zingcha shuni oldiga bor kitobingni o'qi faqat kitob bilan o'tirganda odam jismonan ezilib qoladi boyagi yugurganida turnirga osilganida bir jismoniy bir harakatlarni qilganda yoziladi nashot paydo bo'ladi rasululloh sollallohu alayi vasallam siz bilan bizni jismonan sog'lom bo'lishimizni xohlagan biz qachon chiqamiz sport bilan shug'ullangani yo kaltak yeganimizda qattiq yosh bola urib qo'ydi deydi yo o'tirib turishga qiynanib qolganimizda yugurmasam bo'lmaydigan bo'lib ketibdi deydi semirib ketibman deydi semirib ketgani uchun yuguryapti bo'lmasa yugurmas edi bu nima deb yugurish kerak ekan o'zibirodarlar jismonan sog'lom bo'lishligini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'rsa xursand bo'ladigan ishni deb turib chiqsa sport bilan shug'ullanishiga ibodat bo'ladi birodarlar ming afsus bo'lsinki birodarlar ko'pchilik musulmonlar xususan payg'ambarimizni sunnatini qilyapman deb davo qilayotganlar bu narsalarni bilmaydi sunnatga amal qilyapman deydi o'zi qarasangiz ayni sunnatni tark qilayotgan bo'ladi birham marta itdan qochaolmay tolonganigizdan keyin yugurasiz sport bilan shug'ullanib birodar agar kunda futbol o'ynab yurganingizda qochib ketardi saitdan